1957 yil 4-oktyabrda kosmosga ilk parvoz amalga oshirilgan. Shu munosabat bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan 1999 yildan boshlab mazkur sanani dunyo bo'ylab keng nishonlash to'g'risida rezolyutsiya imzolangan. O'zbekistonda ham ushbu sana bilan bog'liq holda Jahon kosmos haftaligi tashkil etildi. Kosmosdagi jarayonlar va olib borilayotgan fundamental ilmiy tadqiqotlar bugungi kun uchun ham kelajak uchun katta ahamiyat kasb etmoqda. Texnologiyalarning rivojlanishi esa bizga keng imkoniyatlarni taqdim etadi. Masalan, kosmos navigatsiya tizimlari, aqlli shahar, aqlli uy loyihalarini amalga oshirishda muhim o'ringa ega. Yoki kundalik faoliyatimizda foydalaniladigan global internet tarmog'i sun'iy yo'ldosh texnologiyasi asosida amalga oshiriladi. O'zbekistonda ham davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan O'zbek kosmos agentligi 2020 yildan buyon o'z faoliyatini boshladi va bir qator loyihalarni amalga oshirdi. Bu yil esa yurtimizda Jahon kosmos haftaligi ham keng nishonlanmoqda. Haftalik yurtimizda kosmos tarixiga oid suratlar ko'rgazmasi bilan boshlandi. Bilasizmi, ushbu haftalikda 3 yildan buyon NASA International Space Apps Challenge hakatonida bizning yoshlar ham muvaffaqiyatli ishtirok etib kelishmoqda. Butun jahon bo'ylab 160 dan ortiq mamlakatdan 180 mingdan ortiq yoshlar mana shu hakatonda ishtirok etib, NASAga yo'llanmani qo'lga kiritish borasida bellashadi. O'zbek kosmos va NASA agentliklari hamkorligida bir guruh yoshlarni bir manzilda yig'a olgan hakatonda ma'lumotlarni qayta ishlash, kosmik texnologiyalar va SIM kabi yo'nalishlarda 30 ta mavzu bo'yicha yechim va kreativ loyihalar ishlab chiqiladi. Birinchi ishtirokingiz qanday bo'lgan va ikkinchisidan nimalar kutyapsiz? Birinchi safar biz qatnashganimizda o'zimizni mini sputnik bilan qatnashganmiz, lekin afsuski ozgina omadimiz kelmagan va biz bu musobaqada kecha olmaganmiz. Lekin xudo xolisi bu kabi musobaqaga jamoamiz ancha qotdi va yaxshi loyihalar tayyorladik va xudo xolisi o'ylaymizki, biz birinchi o'rinni olamiz. Bitta yo'nalishimiz bizani aerokosmik muhandisligi, kosmosga, ya'ni samoga oid yoki shu samolyotlarga oid qanday loyiha qilgan holatda qandaydir muammoga yechim berishimiz kerak. Qayd etish joiz, 2023 yilda o'zbek yoshlardan tarkib topgan 3 ta guruh mazkur hakatonda jahonning eng yaxshi 5% jamoalari qatoriga kirgan. Biz o'zimiz natijalarimizni har yildan yilga yangilab bormoqdamiz. Birinchi marta o'tkazilgan hakatonimizda biz butun jahon miqyosida 2000 top 2000 o'rinlarga kirgan edik. Lekin o'tgan yili biz o'zimiz natijalarimizni yanada yaxshilab, bitta komandamiz top 50-likka butun dunyo bo'yicha yaxshi natijalarga erishildi. Bu keyinchalik bizning yurtimizga juda katta foyda olib kelishi mumkin. Biz o'zimizni kelajakda yoshlarimizni shu sohalarda o'zlarini topishlari, katta mutaxassis bo'lib yetishishlari uchun qo'limizdan kelgan barcha yordamlarni beryapmiz. Mazkur hakatonda iqtidorli yoshlarga individual fikrlash, murakkab muammoli masalalarga yechim topish, o'zlarining yangi loyihalarini ishlab chiqish va jahon bozoriga chiqish imkoniyatlarini kengaytiradi. Haftalik doirasidagi tadbirlarda yurtimizda O'zbek kosmos agentligi faoliyatining rivojlanish bosqichlari va kelgusi istiqbollari haqida tushunchalarni shakllantirish mumkin.